Onangiz bor edi, otangiz tirik. Kelsangiz sog'inchning dardiga malham. Ulardan so'ng esa ota hovliga biroz malol kelar kelganingiz ham. Chiroyli to'shaklar tushardi taxtdan, oshlar damlanardi, nonlar yopilgan. Asar ham qolmadi nahot shu baxtdan. Mehr eshiklari taqqa yopilgan. Onangiz bor edi, otangiz tirik. Bolish qo'yilardi to'rt yoningizga. Joningiz o'rtaydi endi bir hadik. Hech kim intiq emas bu uyda sizga. Bolam deb boshiga qo'yguvchilar yo'q. Suratlar termulib yig'latadi qon. Endi uni bosgan o'z uyingizga shunchaki mehmonsiz. Shunchaki mehmon. Onangiz bor edi, otangiz tirik. Qachon kelsangiz ham darvoza ochiq. Endi yopiq eshik tutqichlaridan yurak yurakkacha yetadi sanchiq. Eshikni chertasiz. "Kim bor?" deysiz u. Bag'ringiz armonga to'lib ketar lim. Ming afsus. Endi bu eshik ortidan sizga mahtal bo'lib kutmaydi hech kim. Onangiz bor edi. Otangiz tirik.